Assalomu alaykum, hurmatli jamoa. O'quv rejalarini o'zgartirish bo'yicha quyidagicha ishlar amalga oshirildi. Demak, marketing kafedrasida ta'lim yo'nalishlarini optimizatsiyasi bo'yicha, demak, top 300 talik OTMlar bilan qiyosiy tahlil amalga oshirilishi kerak. Bizda, demak, yangi optimallashtirilgan klassifikatorlar bo'yicha bakalavrda marketing, savdo ishi, magistraturada marketing, strategik marketing, baholash ishi, savdo ishi va elektron tijorat kabi yo'nalishlar va magistratura mutaxassisliklari bor. Demak, biz hozir marketing bo'yicha ko'rib chiqamiz. Faqat mana shu marketingni o'zini ko'rib chiqamiz. O'quv rejasi qanday shakllantirilgan? Xo'p, buning uchun, demak, birinchi klassifikatorlar bo'yicha top 300 talik OTMlarni tanlab olindi. Demak, bular qiyosiy tahlil uchun tanlangan jami OTMlar, ya'ni bakalavr yo'nalishlarida 15-chi o'rinda turgan Gonkong universiteti, Massachusetts universiteti 32-chi o'rinda turgan, keyin University of Bristol Buyuk Britaniyaniki va University of Southampton degani, ya'ni Buyuk Britaniyaniki, bu 81-chi o'rinda turadi. QS reytingda University of Pittsburgh AQShda universiteti 222-chi o'rinda turadi. Demak, bizni barcha shablonimizga, demak, mos keladi. Demak, biz asosan AQSh, Yevropa va Osiyodagi eng yaxshi universitetlardan birini tanlab oldik. Demak, umumiy geografiya mintaq geografik jihatdan, demak, maqsadga muvofiq. Xo'p, nima qiyosiy tahlil uchun tanlangan OTMlarda qaysi yo'nalishlar tanlandi? Demak, mana bular, demak, universitetlar, bu o'zimizni iqtisodiyot universiteti. Bular mamlakatlar, ta'lim yo'nalishlari, demak, ta'lim yo'nalishlarining umumiy, demak, nomi bular. Demak, marketing analitikasi, management marketing, marketing management marketing, business marketing va marketing tarmoqlari va sohalar. Bizda endi bu tarmoqlar va sohalar yo'q bo'lib, yangi yo'nalish bo'yicha, demak, marketing qolyapti. Ta'lim yo'nalishlari, demak, Gonkongda 4 yil, O'zbekistonda 4 yil, qolgan hammasida 3 yil. Endi fanlar soni keltirib o'tiladi, ya'ni majburiy fanlar, tanlov fanlar, demak, jami fanlar. Demak, eng katta fan bizda, demak, bizda. Lekin bitta narsani inobatga olish kerak. 26 ta fan deyilgani bilan bu 15 ta fan. 15 ta fan bo'lsa, demak, jami 35 ta fan atrofida bo'ladi. Bizda 26 ta fan bu qo'shimcha tanlov fanlari. Shuni hisobiga bizda, demak, sal ko'payib ketgan. Qo'shimcha tanlov fanlarini, demak, ko'p tavsiya etish mumkin. Lekin mana bu o'zi aslida bizda 15 ta. Xo'p, demak, birinchi yilda, demak, 8 ta, 10 ta va hokazo, bizda 11 ta, ikkinchi yilda 13 ta, uchinchi yilda 12 ta va to'rtinchi yilda 12 ta berilyapti. Lekin bitta narsani inobatga olish kerakki, bu bizda e'tibor bersangiz, fanlar jihatidan i kreditlar jihatidan, demak, bulardagi kredit miqdori aynan 3 yilga mo'ljallangan, bizdagilar kredit miqdori 4 yilga mo'ljallangan. Shuning uchun bizda sal ko'proq, lekin fanlar jihatidan olib qaraganda yana o'sha, demak, bizda mana bu 22 ta, 26 tani hisobiga bu 15 ta bo'lishi kerak. Ya'ni qo'shimcha tanlov fanlarini hisobiga oshib ketyapti. Demak, mos keladi, imkon qadar moslashtirildi. Mana misol uchun, birinchi kursda 11 ta fandan bittaga qisqaradi. Demak, bu Manchester universiteti bilan bir xil keladi. Yoki bo'lmasam mana bu yerda 13 ta tanlov fani bo'ladigan bo'lsa, misol uchun ikkinchi kursda 13 ta fan bo'ladigan bo'lsa, buni 3 tasi tanlov fan, 6 tasi, demak, bu ham 11 taga boradi. Demak, ikkita universitet bilan pashti bir xil tushadi. Xullas, bular moslik, demak, moslik, demak, moslashtirildi. Endi qanday metodika qo'llandi? Demak, prezentatsiyada, demak, biz 4 ta kategoriyadagi fanlarni 4 ta kategoriyaga xos qilib tanlov amalga oshirildi. Bu, demak, A kategoriya to'liq mos fanlar,
ana shu 4 ta 5 ta universitet bilan B kategoriya qisman mos keladigan fanlar va C kategoriya mos kelmaydigan fanlar va D bu fakultativ, ya'ni o'sha sport, ma'naviyat, ingliz tili, bitiruv malakaviy ishi, amaliyot va hokazolar. Demak, buni amalga oshirish uchun qanday yo'l tutildi? Demak, Excel'ga o'tdik, taqqoslama jadval qilib olindi. Ya'ni marketing bakalavr ta'lim yo'nalishlari bo'yicha amaldagi bizni universitet fanlari, demak mana tanlov fanlari va majburiy fanlar bloklariga ajratilgan holda kursma kurs demak terib chiqildi. Bu demak Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti TDI 12 TDI 12. Demak bu Bristol'daki, bu Buyuk Britaniyaniki, bu AQShdiki, Angliyaniki, Xitoydiki. Demak, amaliy matematikaga demak to'liq mos keladigan fanlar mavjud emas. Buni qayerdan aniqlandi? Demak, buning uchun xuddi mana bunday qilib, demak, biz avvalo har bitta universitetni har yillik o'tiladigan fanlarni demak ko'rib terib oldik. Ya'ni mana Bristol universitetida marketing asoslari fani o'tiladi. Kredit 20, majburiy fan. Xuddi shunday mana 2-yil va 3-yil o'tiladigan fanlar. Keyin demak har bitta universitet xuddi mana shu shaklda terib olindi. Xuddi shu universitetni mana shu shaklda terib olindi. Endi nima qilindi? Mos keladigan fanlar demak sarg'aytirib, o'sha mos keladigan demak katakchiga qo'yib chiqildi. Mana misol uchun iqtisodiy ta'limotlar tarixi, iqtisodiy fikrlash tarixi bor University of Bristol'da. Misol uchun iqtisodiy ta'limotlar tarixi bilan iqtisodiy fikrlash tarixi demak deyarli bir-biriga mos keladi, boshqasi mos kelmaydi. Yoki bo'lmasa mana bu universitetda iqtisodiy axborot kommunikatsiya texnologiyalarida biznesda raqamli texnologiyalar, kompyuter dasturlash, yoki Gonkongda ma'lumotlar bazasini boshqarish va hokazo degan bir-biriga mos keladigan fanlar bor. Xuddi shu tartibda demak terib chiqildi. Demak bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta universitetnikini terib chiqildi mana. Har bittasi mana sotsiologiya, davlat boshqaruvi, biznes huquqi, biznes qonun asoslari, tijorat qonuni yoki mana brendni boshqarish, brendlar va madaniyat strategiyasi, strategik brend va brend management. Demak, uchta universitetniki mos kelyapti, ikkitasiniki mos kelmayapti. Xuddi shu tartibda terib chiqildi. Demak, bu yoqqa olingan fanlar mana bu yerda sariq rangda belgilab kiritildi. Mana sariq rangda belgilab kiritildi. Demak, umumiy mos kelish darajasiga ko'ra demak qanday tanlov amalga oshirildi? Tanlov quyidagicha judayam oddiy. Demak, amaliy matematika. Demak, S to'liq mos kelmaydi. Chunki to'liq mos keladiganlarga A deb belgiladik. Qisman moslikka B deb belgiladik va mos kelmaydiganga S deb belgiladik. Fakultativga D deb belgiladik. Demak, bizda amaliy matematika fani birorta universitetda o'tilmaydi. Demak, S umuman mos kelmaydi. Iqtisodiyot nazariyasi S birorta universitetda o'tilmaydi. Demak, endi iqtisodiyot axborot kommunikatsiya B, chunki bu aksariyat demak ikkita tanlanganlardan ikkitasiga mos keladi. Ikkitasiga mos kelsa yoki bittasiga mos kelgan taqdirda ham B olindi. Umuman mos kelmaslik S olindi. To'liq mos kelishlik va uchtagacha mos kelishlikka A olindi. Mana misol uchun uchta to'rttagacha mos kelish, uchtadan oshiq mos kelishlikka. Marketing asoslari deyarli to'rttasida bir xil fan. Bittasida farq qilyapti. Demak, marketing asoslari, marketingga kirish, marketing asoslari va marketingga kirish. Demak, bizda marketing asoslari tanlangan, biz ham demak marketing asoslarini tanladik va A deb belgiladik. Xuddi shunday qilib, demak, deyarli barcha fanlar, demak, xuddi shunday to'liq moslik, mos kelmaslik va qisman mos kelishlik darajasi bo'yicha guruhlab chiqildi. Endi fakultativ darslar bor. Misol uchun, malakaviy amaliyot mana D deb belgilandi. Yoki boshqa fanlar mana misol uchun D bitiruv malakaviy ishi D deb belgilandi. Bitiruv malakaviy ishi va dissertatsiya ikkita universitetda bor. Demak, biz ham buni olishimiz mumkin. Lekin malakaviy amaliyot yo'q. Malakaviy amaliyotni bizda endi
buni kelishilish kerak o'quv bo'limi yoki boshqalar bilan malakaviy amaliyot qo'yiladigan bo'lsa, demak, biz olganmiz buni, majburiy chunki o'quv rejada bor. Xuddi shu tarzda, demak, guruhlab chiqildi, A, B, C di. Guruhlab chiqilgandan keyin to'liq mos keladigan fanlar, demak, umumiy mana shu tanlandi, demak, ular 6 ta chiqdi. Qisman mos keladiganlar 20 ta chiqdi, mos kelmaydigan fanlar, demak, 20 ta chiqdi va fakultativ darslar 6 ta. 6 ta chiqdi. Demak, ana shular bu ana shularning barchasi, demak, terib chiqildi. Demak, bizda 6 ta fan mos kelyapti. Marketing asoslari, marketing tadqiqotlari, marketing kommunikatsiyasi, raqamli marketing, iste'molchi xulq-atvori va marketing analitikasi. Demak, ushbu fanlarni biz to'g'ridan to'g'ri olish imkoniyatimiz mavjud va bularning eng asosiy fan sifatida qabul qilishimiz kerak. Endi qisman moslik, 20 ta fan to'g'ri keldi va ular ham terib chiqildi, mana. Bularni endi xususiyatiga qarab va ana shu boshqa universitetlarning tanlov fanlari yoki asosiy fanlarga qo'yilganidan kelib chiqqan holda, demak, buni asosiy fanlarga va tanlov fanlarga qo'yamiz. Mos kelmaydigan fanlar, demak, bizda jami 20 ta aniqlandi. Shu jumladan marketing degan fan ham yo'q ekan, mana chiqarib tashladik. Birjish umuman yo'q, oziq-ovqat tovarlari yo'q, logistika yo'q, iqtisodiy psixologiya va hokazo, soliq umuman yo'q, merchandising, biznes psixologiyasi. Xullas, mana 20 ta bizda asosiy fanlar aniqlandi. Ular ham o'sha tanlov fanlari, ya'ni 44 tadan 22 tasi, demak, jami bizda mavjud bo'lgan 46 ta fandan 26 tasi mos kelyapti. 20 ta fan umuman mos kelmayapti. Demak, mana o'quv rejamizni qariyb 50% ga o'zgartirishimiz mumkin. Endi biz nima qildik? Xuddi shu mos kelmaydigan 20 ta fanga 20 ta, demak, 20 ta fanni qo'yib chiqdik, qayerdan olib qo'yib chiqdik. Demak, mana bu jadvalni shakllantirib olganmiz. Mana shu jadvaldan qo'yib chiqdik. Imkon qadar hammasida borlarni qo'yib chiqdik. Misol uchun xizmatlar marketingi 2 ta asosiy universitetda bor. Demak, xizmatlar marketingini mana shu jadvalga olganmiz. Demak, mana bu joyga olganmiz. Mana xizmatlar marketingi deganini olganmiz mana. Xizmatlar marketingi. Xuddi shunday qilib, demak, yangi 20 ta fanni shakllantirdik. Endi ana shulardan eng mos keladiganlari ne biz asosiy fan sifatida qabul qildik. Demak, qiyosiy tahlil uchun mana to'liq mos keladigan fanlar 6 ta, qisman mos keladigan fanlar 20 ta, mos kelmaydigan fanlar 20 ta, fakultativlar, demak, 6 ta. Demak, bularni foiz hisobida olsak, 12% to'liq mos kelyapti, 38% qisman mos kelyapti, 38% fanlarimiz, demak, umuman mos kelmayapti, 11% bu majburiy fanlar. Demak, umumiy foiz hisobida olganimizda, demak, bizda qariyb 40% ga o'quv rejamiz yangilash imkoniyatimiz mavjud. Endi ketdik, mana bizga terilgan fanlar. Demak, qanday fanlar mos kelmaydi va fakultativ darslar va boshqalar. Bu tadqiqot natijasidan kelib chiqib, mana bular esa yangi kiritilgan fanlar. Bu yangi kiritilgan fanlar, demak, menejmentga kirish asosiy, barqaror marketing va ijtimoiy o'zgarishlar. Bular, demak, 2 ta asosiy universitetda bor, demak, Bristolda bor, Buyuk Britaniyada bor. Shuning uchun asosiy fan sifatida qabul qildik. Tadbirkorlik menejmenti yoki tadbirkorlik harakati loyihasi. Bu, demak, yo bu qoladi, yo bu qoladi. Universitet Bristol, Buyuk Britaniya va Southampton degan mana universitetda, Buyuk Britaniya universitetida bor. Bular, demak, asosiy fan. Qolganlar mana kompyuter dasturlash, inson resurslarini boshqarish, loyiha menejmenti, ijtimoiy media marketing, elektron tijorat, boshqa mana shu tanlangan fanlar. Demak, bu 20 ta fan edi. Bularni ham hozir qo'shimcha qilib qo'yish kerak. 20 ta fan tanlandi va mana shu 20 ta fanimiz bizda, demak, tanlov fani sifatida qabul qilindi. Endi demak, bizda aynan mana shunday holatdan kelib chiqib, demak, biz yangi o'quv rejani shakllantirdik. Yangi o'quv rejani shakllantirganda mana marketing asoslari fani, bu yerda, demak, oldin misol 8 ta fan bo'lgan, biz
marketing asoslari, marketing fanini yo'q qildik, ikkalasini birlashtirishimiz hisobiga mana buni kreditini 12 kredit qildik. Mana. Boshqa fanlarni kreditini oshirmadik. Iqtisodiyot, axborot kommunikatsiya texnologiyalari fani va boshqa fanlar qoldi. Demak, birinchi kursga yangi fan kiritildi. Tadbirkorlik menejmenti yoki tadbirkorlik harakati loyihasi. Umuman startup yoki tadbirkorlik menejmenti kabi fan kiritildi. Endi loyiha menejmentining asosiy fanga yangi sifati kiritildi. Demak, ikkinchi kursga bitta yangi fan kiritildi. Bu menejmentga kirish, chunki deyarli 3 ta universitetda bor menejmentga kirish. Shuning uchun ham yangi fan qo'shildi. Oldingi o'quv rejamizda bu bo'lmagan. Qolgan fanlar o'zgardi, faqatgina kurs o'zgardi. Misol uchun, iste'molchi xulq-atvori va strategik marketing 3-chi kursda o'tilayotgan bo'lsa, hozir 2-chi kursga olindi. Nima uchun? Chunki bu fanlar, demak, ketma-ketlik ta'minlanishi kerak. Imkon qadar 2-chi kursdanoq to'liq ixtisoslikka kirib ketadi talabalar. Undan tashqari 2 ta, ya'ni inson resurslarini boshqarish va sotuv bo'limini boshqarish degan 2 ta yangi fan kirdi. Buni endi savdo ishi degan yo'nalish borligi uchun buni, demak, ataylab, demak, kiritildi 2-chi kursga, chunki sotuv bo'limini boshqarish degan fanni savdo ishiga qo'yish mumkin. Undan tashqari mana marketing analitikasi bu o'zi qoldi. Barqaror marketing va ijtimoiy mas'uliyat degan fan kiritildi 3-chi kursga, yangi fan. Demak, va 2 ta tadbirkorlik marketingi bilan elektron tijorat kiritildi. Yangi fan sifatida elektron tijorat bo'lgan, lekin bizni o'quv rejimida bo'lmaganligi uchun buni ham yangi fan sifatida qabul qildik va ijtimoiy tadbirkorlik degan fan kiritildi. Bu ijtimoiy tadbirkorlik ham 2 ta universitetda borligi uchun mana shu fan kiritildi. 4-chi kursda, demak, tadqiqot usullari, ko'nikmalari bu qoldi, bular qoldi. Deyarli 4-chi kursdagi 2 ta fandan boshqa barcha tanlov fanlari o'ziga o'zgartirish kiritildi. Ya'ni sotuv prinsiplari, ijtimoiy media marketingi, global ta'minot tizimi, xizmatlar marketingi, kompyuter dasturlash, tovarshunoslik 2 ta fanni birga qo'yildi, ya'ni oziq-ovqat, nozuq-ovqat tovarshunosligini umumiy tovarshunosga aylantirdik. Kreditini, demak, shundaycha qoldi. Xalqaro savdo va savdo analitikasi. Demak, imkon qadar bu tanlov fanlarini, demak, mana shu savdo ishiga moslashtirildi, chunki 2 ta yo'nalish bir xil bo'lgandan keyin biz lakirovka qilishimiz mumkin, chunki marketing fanini ularni tanlov faniga qo'yib turib, bu fanlarni ularni asosiy fanga olib chiqish imkoniyati mavjud. Shuni inobatga olgan holda, demak, o'zgartirildi. Demak, xuddi shu tartibda o'zgartirildi. Prezentatsiyamizga qaytamiz. Bular, demak, yangi kiritilgan fanlar. O'quv rejimidagi endi bizda o'zgartirishdan oldin qay darajada mos edi mana shu universitetlarga. Demak, o'zgartirishdan oldin 65% Gonkong universitetida mos edi, bu deyarli 95% moslik ta'minlandi. Misol uchun, Angliyaning universiteti bilan 35% edi, 85%gacha chiqarildi. Buyuk Britaniyada 45% 75%ga chiqarildi. 33%dan 80%ga, AQShdagi ham qariyb 80%ga chiqarildi. Endi shuningdek fan nomlarini o'zgartirish bo'yicha ozgina taklif kiritildi. Iqtisodiyot, axborot kommunikatsiya texnologiyalari tizimlari degan fanni biz biznes raqamli texnologiyalar kabi fanga o'zgartirish taklifini kirityapmiz. Biznes huquqini biznesning qonunchilik asoslariga, brendni boshqarishni strategik brend menejmentiga, statistikani biznes statistikasiga o'zgartirish taklifini kirityapmiz. Endi umumiy, demak, marketing ta'lim yo'nalishi bo'yicha xorijiy otimlar tajribasi asosida ishlab chiqilgan ishchi o'quv rejimida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Fanlar soni, demak, asosiy fanlar soni marketing va marketing analitikasini hisobiga 5%ga kamaytirildi, ya'ni 38 ta fandan 37 taga kamaytirildi. Asosiy fanlar 23 ta edi, 22 ta bo'ldi. Tanlov fanlari 15 ta edi. Mutlaqo yangi kiritilgan fanlar, demak, 17 ta bo'ldi. Ayo, bu emas ekan, kechirasizlar. Ma'murisiga o'taylik. Umumiy o'zgartirishlarga qaraymiz. Fanlar soni 47 ta edi, 46 ta bo'ldi. Demak, 5%ga kamaydi. Asosiy fanlar 23 ta edi, 22 ta, ya'ni 5%ga kamaytirildi. Jami taklif etilgan tanlov fanlari 24 ta edi, o'zgarmadi. 24 tani ichidan talabalar 15 tasini o'qiydi. Bu ham o'zgartirilmadi. Mutlaqo yangi 17 ta fan kiritildi. Bulardan asosiy fanlar 3 ta, ya'ni asosiy fanlar 13%ga o'zgardi. Tanlov fanlari 14 ta kiritildi. Demak, deyarli 80%ga o'zgartirildi. Jami soat o'zgarmadi. Jami auditoriya soati o'zgarmadi, chunki bu o'zgarishlar, demak, o'quv bo'limi bilan bog'liq. Bizning asosiy o'zgarishlar mana bu.
Demek umumiy hisobda biz o'zimizning o'quv rejamizni dagi fanlarni qariyb 40% darajasida o'zgartirishga harakat qildik va ana shu 5 ta asosiy universitetga moslashtirishga harakat qildik. Demak, bizning yangi o'quv rejamiz mana shu. Kimdagim yana agar takliflar bo'lsa, demak, bularni qaytadan ko'rib chiqamiz. Hozircha shu. Bitta yo'nalishdiki bu. Endi xuddi mana shunday qilib qo'ygan yo'nalishlarni ham shakllantirish lozim.